O'zbekistonda yangi prezident bu hokimiyatga kelgandan keyin man bir necha marotaba mana shu Shavkat Mirziyoyevni portaliga Kanadadan turib xat jo'natdim. Oilam Buxorodan turib bir necha murojaatlar qildi. Mana vatanga qaytarishlarini so'rab biz iltimos qildik. Lekin hech qanday bir javob bo'lmadi. Keyin mana shu Abdulaziz Komilov telemost qilib uchrashuv qilganda mana shu telemostga xat yozdimki, shu masalani yana ko'rishlarini iltimos qildim. Shundan keyin menga bir xat keldi. Xatda siz O'zbekistonni dastlabki prezidenti Islom Karimov tomonidan sizning grajdanligingiz, fuqaroligingiz bekor qilingan 2014 yilda va siz O'zbekistonga faqat chet el pasporti bilan kela olishingiz mumkin degan menga xat keldi. Man dahshatga tushdim, chunki bu narsani kutmagan edim. Mani hech qanday aybim yo'q. Man faqat O'zbekiston uchun, O'zbek xalqi uchun, O'zbek xalqining mustaqilligi uchun kurashib yurgan, g'am chekib yurgan odamman. Nima uchun bunday qilganini Karimovni tushunmadim. Mana keyin ancha kutdim, yana baribir yangi hukumat bir bu narsani o'rganib chiqadi, bir boshqacha qaraydi degan fikrda yurdim, lekin bo'lmadi. Keyin majbur bo'ldim Kanada pasportini olishga. Kanada pasportini olib O'zbekistonga Abdulaziz Komilovdan kelgan xat bilan birga O'zbekistonga uchib bordim. 20 aprel kuni yaqinda Istanbuldan Toshkentga uchdim. Toshkentga yetib keldi. Samolyotimiz soat 7 kechqurun. 7 kechqurunda yetib keldi. Chegara punktiga haligi o'tish joyiga borganimda o'rda turgan ofitser mani pasportimni oldi-yu haligi bir nimaga qaradi, bir qog'ozga qaradimi, endi bir stoliga bir narsaga qaradi-yu keyin menga aytdi, siz to'xtab turing dedi. Bir chekkaga turdim. 2 minut o'tmasdan ikki kishi yonimda paydo bo'ldi va mani qo'limdan ushlab o'sha aeroportni bir kishi xonasiga olib kirdi. Keyin men aytdim, nima gap, tinchlikmi? Deganimda, ha, siz bilan suhbat bo'ladi, bir 10-15 minut dedi. Ha, bo'pti deb o'tirgandim. Keyin men aytdim, Kanada konsuli bilan bog'lansam bo'ladimi? Deganimdan keyin ular shartta mani qo'limdan telefonni oldi-yu, telefonni qaytib bermadi shu bilan. Keyin 15 minut ham o'tdi, yarim soat ham o'tdi, 1 soat ham o'tdi, hech kim men bilan bir ona gap gapirmaydi. 5-6tasi yonimda atrofimda aylanib yuribdi. Qo'lida ratsiyasi bor. U yoqqa telefon qiladi, u yoqdan buyruq oladi, xo'p xo'p deydi. Keyin nima gap desam, tepani ko'rsatdi. Tepadan biz komanda buyruq shunaqa bo'lgan, siz o'sha yerda ushlab turishimiz kerak dedi. Keyin biz mani pastga olib tushdi, podvalga. Bir sovuq bir xonaga olib kirdi, bir karavot qo'yilgan ekan, shu karavotga o'tirib turing dedi. Keyin unisi kiradi, bunisi kiradi, otini ham aytmaydi. Bir aniq bilganim, bittasini oti Bobur ekan, bittasini oti Matyoqub ekan. Ko'p bu yerda bir 7-8tasi, hammasini qo'lida ratsiya. Bemani bachkana savollarni beradi, nimaga ketdingiz Kanadaga, nima bo'ldi, u bu, nimaga keldingiz, shunaqa gaplar. Mana aytdim, man turist bo'lib keldim, bir oyga, hozir prezidentni farmoni chiqqan, bir oy mobaynida man borib oilamni, o'lib ketgan ota-onamni, aka-ukalarimni qabrlarini ziyorat qilib qaytib ketaman desam ham, yo'q, buyruq shunaqa bo'lgan, siz O'zbekistonga kiritilmaysiz. Keyin man qog'oz talab qildim. Nima sabab? Sabab talab qildim. Sabab yo'q, shunaqa buyruq tepadan. Tepa deydi, tamom. Otini ham aytmaydi. Lekin kimlardir bu yoqdan telefon qilib turibdi ularni telefoniga. Shunaqa qilib asabiylasha boshladim keyin. Bir aniq gap yo'q. Keyin men aytdim, bir doktor bormi, mani bir ko'rsin, sog'ligimni, bir davleniyamni o'lchasin dedim. O'lchadi 200 ga 100. Men aytdim, menga bir yordam ko'rsatinglar, bir dori poru bu narsa beringlar dedim. Aptechkasini kovladi, kovladi, ikkita dori topdi, boshqa dori yo'q ekan dedi. O'zizda yo'qmi dedim. Men aytdim, o'zimda bor dori. Olib kelgan edim, chemodanimda edi, olib dorilarimdan keyin ichdim. Davleniye tushmadı. 5-10 ta doğrunu içip taşıdım ama hiç düşmeydi, düşmeydi. Asabiyle şey yapmam. Bana şu halatta ertelep kaçıp uçlap durdu da. Ertelep kaçıp uçlap durdu. Soğuk kona poçka hani buyuran oraya yaptı. Şunu, bunun üstüge ustak
Mana oila a'zolarim Buxorodan kelgan, ko'pchilik aeroportga tashqarida turganini men bilaman, chunki ular bilan borishdan oldin gaplashgan edik shu tema. Men bolalarim bilan yuzlashtir, hech bo'lmasa telefonda gaplashtir desam ham mumkin emas, Stepanov buyrug'i shunaqa dedi-da, gaplashtirmadi ham ular bilan-da ertalabgacha. Keyin ertalab soat 7 da samolyotga nimalarni chaqirdi, qayerlardan qurollangan askarlarni chaqirdi, bir koridor qilib, shu koridorlarni o'tkazib, mana Turkiyani samolyotiga mindirib jo'natib yubordi. Pasportimni ham bermadi. Pasportni o'sha samolyotni nimasiga berdi, haliga komandiriga, endi o'sha styuardessalarga berdi, aytib borganda Istanbulga borganda dedi, topshirasizlar pasportini qo'liga berasizlar dedi. Mana shunday qilib Istanbulga qaytib keldim. Bo'lgan voqea shu. Endi buni sabablari haqida bende taxminlar bor, lekin aniq bilmayman nima uning sababligini. Men İstanbul'ga bir oy oldin keldim va bu yerda bir kitobim bor edi, ancha 10 yil oldin yozilgan bir ikkita qissam bor edi, badiiy qissa. Shuni bir kitob qilib chiqardim. Shubhali odamlar degan kitob qilib chiqardim. Mana shu kitobni chiqarganim sabab bo'ldimi? Yo bir boshqa bir sabab bormi? Yo muxolifatda bo'lganim uchun, Erk partiyasini Buxoro viloyatining rahbari bo'lganim uchunmi? Muxolifatga nisbatan yangi hukumatni pozitsiyasi o'zgarmaganligi sababli bo'lsa kerak. Men bilmayman, aniq bir sabab ko'rsatmasdan mana shunaqa azob berib O'zbekistondan qaytarib yubordi.